Ayni mavzuda davom etamiz. Jahon miqyosida, xususan mamlakatimizda bir yildan ortiq davom etayotgan pandemiya unga qarshi barcha samarali choralarni qo'llashni taqozo etmoqda. Kuni kecha 300 mingdan ortiq yurtdoshimiz emlandi. Ammo pandemiya davrida karantin tartibini buzayotgan va bu harakatlar bilan koronavirusning ko'payishiga hissa qo'shayotgan tungi klublar, spa salonlar, kafelar va kompyuter klublari aniqlandi. So'nggi kunlarda koronavirus infeksiyasi haqida berilayotgan statistik raqamlar vaziyat naqadar jiddiyligini ko'rsatmoqda. Ijtimoiy tarmoqlar orqali deyarli har kuni qaysidir tanishimizning bu kasallikka chalingani yoki kimningdir kasallik sabab bu dunyoni erta tark etayotgani haqidagi xabarlarni o'qib, zaharli virus hech kimni chetlab o'tmayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. O'lim holatlarining yosh tanlamayotgani esa barchamizni birdek sergaklantirishi lozim. Afsuski oramizda ushbu virusning ayanchli oqibatlariga bepisandlik bilan qarayotganlar ham yo'q emas. Maxsus komissiya qaroriga ko'ra kechki soat 20:00 dan so'ng odamlar yig'iladigan kafe, restoran va xizmat ko'rsatish nuqtalarining faoliyati cheklanganiga qaramay, yarim tungacha ishlab odamlarning to'planishiga sabab bo'layotganlar ham bor. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tungi reydlar davomida ana shunday obyektlarda tekshiruvlar olib borildi. Faoliyati ochiq havoda soat 8dan 20:00 gacha xizmat davom etishi kerak. Soat hozir 1dan 20 ko'rdi. Karantin qoidalari umuman pisandmasdan xizmat faoliyati normalasi. To'g'rimi? Hozir ishlayapsizmi? Mazkur tungi klubda o'tirgan yoshlar nahotki yopiq binoda kasallik tez tarqalishini bilishmaydi deb o'ylaysiz. Ularning bir kunlik ko'ngilxushligi oilasi va yaqinlari uchun qanchalik qimmatga tushishini his qilib ko'risharmikan? Keyingi manzil biroz tushunarsiz. Nonvoyxona eshigi orqali yoshlar tunda qayergadir o'tishmoqda. Eshigingizni ochingda kompyuterxonaga kirib ketamiz biz odamlar. Biz ham qonuniy talablarimizni bajaring. Bu novoyxona. Novoyxonadan odam kirib ketyapti sizga. Men xamringizga tegmaymanman sizga. Men kiraman, bitta o'zim kiraman, boshqa odam kirmaydi bu yerda. Nihoyat nonvoyxona egalari orqa eshikni ochishga majbur bo'lishdi. Bu yerdan ketgan yo'lak oxiri esa bizni to'g'ri kompyuter o'yinlari xonasiga boshladi. Ko'rib turganingizdek, karantin qoidalariga zid ravishda faoliyat ko'rsatayotgan o'yin xonasida 50 ga yaqin yoshlarning hech biri niqob taqmagan va soatlab bir xonada nafas olishmoqda. Obyektga shu hududning profilaktika inspektori chaqirilib, qoidalarni pisand qilmayotgan tadbirkorga ma'muriy bayonnoma tuzildi. Tun yarmidan oqqanda xodimlar mijoz qabul qilayotgan yana bir necha obyektlarni ko'zdan kechirishdi. Spa salonlari o'rnatilgan qoidalar xuddiki ular uchun emasdek. Sizlar nechagacha ishlashi kerak sizga profilaktika inspektori? 8:00 da xizmat faoliyatini tugatiladi, to'g'rimi? Hozir qarang, maxsus sanitariya sohasining soliq qarori bor. O'tib yozib qo'yilgan, qarang. Birinchi sizning xatoingiz. Kirayotganda mana bitta dezinfeksiyangiz bo'lish kerak. Antiseptik vositalaringiz bo'lish kerak, perchatkalar bo'lish kerak, maska taqqan bo'lishingiz kerak, maska sumkada yurmaydi, manda turgan bo'lish kerak. Massaj niqobi ostida intim xizmatlarni ham taklif etuvchi ayrim salonlarga kelayotgan mijozlar o'ylashmaydiki, bunday joylardan nafaqat COVID infeksiyasini, balki boshqa infeksiyalarni ham yuqtirib olishning mumkinligi nahotki ularni xavotirga solmaydi. Firma rahbari sizga nechta bo'lingizda qiz ishlaydi? 3ta. Bu kabi holatlar har birimizni sergaklantirishi lozim. Kasallik menga yuqmaydi. Mening immunitetim kuchli deguvchilar ham virusni qayerdan yuqtirganini bilmay qolgan holatlari ham afsuski kuzatilmoqda. Shunday ekan, bu zanjirni uzish uchun barchamiz o'z ehtiyotimizni qilib, karantin qoidalariga amal qilishimiz bu oilamiz va yaqinlarimizni ham asrashimiz demakdir.